2022 yılning 5-mart kuni taxminan soat 22:05 lar atrofida Zafarobod tuman hududidan o'tgan 4H1225A Jizzax Chimqo'rg'on avtomobil yo'lining 3-kilometrida 1990 yilda Paxtakor tumani Paxtakor qishloq fuqarolar yig'ini Gulbahor ko'chasida yashovchi haydovchi Lacetti rusumli avtomashinasini Lolazor Zafarobod yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotib, rul boshqaruvini yo'qotib, yo'lning chap tomoniga chiqib ketib, ag'darilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada haydovchi tan jarohati olib, voqea joyida vafot etgan. Avtomashina salonida bo'lgan 1980 yilda tug'ilgan yo'lovchi tan jarohati olib, chap qovurg'alari sinishi tashxisi bilan tuman markaziy kasalxonasiga yotqizilgan.